Assalomu alaykum. Andijon turizm xizmatlari. Keyingi bitta ishga keluvdik. Bu yerda bitta chachagan, bitta unitaz. Unitaz, bu yerda vanna. Buni unitazlardan bossa vannadan, trapdan, hamma yoqdan toshyapti. Mana unitazdan bosib ko'ramiz. Bayoqdan vaqirab chiqyapti. Andijon turizm xizmatlari hozir pastda turbalari o'tgan ekan, tepasidan ana shuni ochib, ko'rsatib berib, yurgizib tekshirib beramiz hozir. Andijon turizm xizmatlari mana bu yoqda turbalari to'ldirib suv turibdi mana, tiqilib qolgan mana. To'ldir mashalarni. Masha qarab ketgan. Hozir nari tarafidan ochib yurgizib beramiz Andijon turizm xizmatlari. Andijon turizm xizmatlari mana bu yoqdan oshxonanikini ulagan ekan, bu yoqqa teshib qo'ygan ekan akamiz o'zi. Hozir mana shu tarafdan tros solib yurgizib beramiz. Bu yoqdan. Tekshirib yurgizib beramiz Andijon turizm xizmatlari. Turizm xizmatlari mana ichidan salfetka, latapatalar, salafanlar chiqdi. Andijon turizm xizmatlari. Turizm xizmatlarini mana ochib tekshirib beryapmiz. Bu yoqdagini bosganimizda mana bu yoqdan vaqirab toshgan yo'l ketyapti. Vannamizdan ham toshgan yo'l. Andijon turizm xizmatlari pastga nomerlarni qoldirib qo'yamiz. Like, podpiska bosish esdan chiqmasin. 24 ga 7 xizmatingizdamiz. Andijon turizm xizmatlari.